Assalamualaikum Namangan Video kanalımızda kanal abonacılar. Kanalımızda hoca gelip bıraktardım. Ana bugün size gel. Namangan şahar, yangi hayotda hasta. 8. blok köçede yaşayışka tayyor, oksu turli, turhonu uyge, hovni e'tiborga qabul etamiz. Qadrdon hoca gelip qiziqqanlar, bemalol ma'lumot olib, aynan tomosha qiling. Va kerakli ma'lumotlarga yo'l yuringa ega bo'ling. Sizlarga tavsiya qilinadigan hovlimiz o'tirganingizdek kvadrat, yashashga tayyor, ta'mir holatlari a'lo darajada. Hozirgi kunda istiqomat qilib kelinayotgan. Eng asosiy kommunal tarmoqlarga to'xtaladigan bo'lsak, gaz, suv, svetdan umuman muammo yo'q. Suv ham ikkita liniyadan tortilgan. Qadrli obunachilar, manzilimiz boshida aytib o'tganimizdek, Namangan shahar, Yangi hayot dahasi, Mo'ljam 8-chi blok ko'chasida joylashgan. Qadrdonlar, eng asosiy xonadonimizga savdo do'konlari juda ham yaqin hududlarda joylashgan. Bundan muammo bo'lmaydi. Yosh bolalar uchun esa xavfsiz hisoblanadi. Qadrdon, ko'rib turganingizdek hovlimizni qop o'rta sahna maydonida turli xil o'z mavsumida hosilga kelgan mevali daraxtlar ham mavjud. Agarda ushbu hovliga tashrif buyurmoqchi bo'lsangiz, mana bu qo'lim ostidagi telefon raqamimizni qo'ng'iroq qilasiz, uy egalari bilan bog'lanasiz, tashrif buyurib bemalol kelishilgan vaqtda qayd qilishingiz mumkin va bemalol istiqomat ham qilishingiz mumkin. Qadrli obunachilar, sizlarni doimgidek Namangan yo'llarida kutib qolamiz.